Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Kim ham kasal bo'lishni xohlaydi deysiz? Ayniqsa ushbu zamonda o'zing, farzandlaring, oilang tinch, halovatli, soppa-sog' yashashga nima yetsin? Siz kasal emassiz degan mana shu so'zlarni eshitib xayolingizga har xil narsa kelayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni zebin soppa nima haqida gapirmoqchilar? Men gapirmoqchi bo'lgan bugungi mavzu salutogenez haqida. Salutogenez konsepsiyasi insonlarni nimaga kasal bo'lishi va nima uchun u sog'aya olishini yordam beradigan konsepsiyadir. Keling, men kasal emasman konsepsiyasini. Keling, men kasal emasman deb nomlangan konsepsiyani ochib bergan, yordam bergan olim haqida ikki og'iz gaplashsak. Izraillik olim Aaron Antonovsky. Aaron Antonovskyning salutogenez konsepsiyasi juda ham sizning va mening, sizning farzandlaringizning va sizning yaqinlaringizning hayotiga muhim ta'sir qiluvchi omil bo'lishiga ishonaman. Aaron Antonovsky shunday bir konsepsiyani olg'a surdiki, bironta kasal inson yo'q. Bironta sog' inson yo'q. Biz mana shu kasallik va sog'lik o'rtasida, kasallik va sog'lik o'rtasida qandaydir bir harakat qilib yuradigan hayot bilan yashaymiz deb aytadi Aaron Antonovsky. Aaron Antonovsky mana shu olim insonlarni tekshirganida kimdir tog'ni uchida yashaydi, kimdir qahraton qish bo'ladigan o'lkalarda yashaydi, kimdirlar cho'l biyobonda yashaydi, kimdirlar faqatgina go'sht yeyishga majbur. Masalan, o'sha faqat qorli hududlarda hayvon bo'lganligi uchun faqat go'sht yeyishga majbur. Kimdir esa faqat o't yeyishga majbur. Lekin ularni tekshirganimizda qaysidir kasal va qaysidir soppa-sog'. Demak, insonni yashash muhiti, ovqatlanish tarzi uni hayotidagi kasalligiga ko'proq aloqasi yo'q degan konsepsiyani ilgari surdilar. Mana birdan 10 gacha sizga bir liniyaka taklif qildim. Mana bu pastki qismi men 100% kasalman va men 100% sog'man degan joy turibdi. Siz mana shu qalamni olib qanchani belgilay olasiz? Men masalan ayta olamanki, men 80% sog'man. Kimdir aytadi, men 80% kasalman deydi. Kimdir aytadiki, men 50%, 50-50 sog'man, 50-50 kasalman deydi. Ya'ni sizning oldingizda ikkita toch turibdi. Men kasalman tochi va men kasal emasman degan toch turibdi. Siz qaysi birini tanlaysiz deb aytadi Aaron Antonovsky. Ma'lumki insonni bitta quloqi og'ridi. Masalan, bir insonni bitta quloqi og'ridi. U kasalmi yoki kasal emasmi? Unda ikkita tanlov bo'ladi. Yoki men kasalman degan koronani boshiga kiyadi, yoki men sog'man degan koronani boshiga kiyadi. Quloq kasal yoki aytish kerak, men kasalman deyish kerak, yoki aytish kerak, men sog'man deyish kerak. Sog'man deya olmaydi, chunki haqiqatan quloq og'riyapti. Lekin quloq
Neçi faiz ağrı yaptı? Organizmi kulak neçi faizini təşkil qiladi? Sizin kulağınız 2 faiz təşkil qiladi. Lekin 99 faiz organizmi soppa soq. Yani men 2 faiz kasalman ve 2 kasallikni yengish uchun mening organizmda 98 faiz holatim sog'lom deyishga o'sha insonni kuchi yetsagina u sog'lomman degan miyasidagi fikrlarni saqlab qola oladi dedi Aron Antonovskiy. Keling Aron Antonovskiyning tahlillari va tajribasini yana ham chuqurroq o'rgansak. Keling Aron Antonovskiyning bu konsepsiyasini yana ham chuqurroq va mukammalroq o'rgansak. Mana shifokorlar patogenez bilan ishlashadi. Ya'ni kasallikning kelib chiqish sabablari nimada degan paytda hayot tarzi, irsiyat, atrof muhit, sog'liqni saqlash tizimi, ya'ni u qanchalik sog'liqni saqlash tizimi bilan ishlayotganligiga asoslanadi patogenez. Va ya'ni kasallik axtarish tizimi bilan ishlaydi doktorlar. Ya'ni doktorlarga borsa, sizdan kasallik qidirish tizimi bilan ishlashadi. Endi salutogenez konsepsiyasi sizdan sog'liq qidirish tizimini birinchi o'ringa qo'yadi va aytadiki, fikrlash tarzi 70% o'zgacha fikrlagan insonlar, o'zining sog'ligi haqida yaxshi fikrga ega bo'lgan insonlargina sog' bo'la oladi dedi. Hayot tarzi 20% ta'sir qiladi dedi hayot tarzi. Ya'niki o'sha insonni ovqat kam yeyotganligi, vitamin kam yeyotganligi yoki o'sha joydagi muhitdagi, havodagi bir qanaqadir narsalar bo'lishidan qat'i nazar kimdir o'zini sog'ligini 100% saqlab qola oladi, dedi Anton Antonovskiy. Bu nima uchun kerak? Nima uchun kerak sizni fikrlash tarzingizni sog'lomligi o'sha insonni 70%larigacha qanday muammoga duchor bo'lsa ham, Covid kelsa ham, tanasimiz sovqotib qolsa ham, tanasidan issiqlik o'tsa ham, tanasini ichiga bir zaharli ovqat, qandaydir bir achigan ovqat yeb qolsa ham 70%gacha sog'liqni saqlab qololar ekan. To'g'ri, ba'zan oyoq sinish, qo'l sinish kabi travmalar yoki boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Ammo tashqaridan kelayotgan gepatit C o'sha insonni yengib ola olmasligi, tashqaridan kelayotgan Covid o'sha insonni immunitetini sindirib o'tib, organizmni to'liq kasal holatga olib kela olmasligi o'sha insonni o'zining sog'ligi haqidagi men ojizman, men kuchsizman, men kuchliman degan fikrlariga borib taqilayotganligi Anton Antonovskiy aytadi. Shundan bir yana xulosa qilib aytishim mumkinki, mana shu Covid bo'lgan paytda men har kuni ko'rsatuvlarga borardim. Va ko'rsatuvlarga borib kelgandan keyin uyga kelib, ko'chada hamma narsa yaxshi. Covid unaqa qo'rqinchli, zararli bo'layotgani yo'q. Uyda o'tirib juda ham miyani qo'rqinchli tasavvurlar bilan to'ldirib yuboryapmiz ekan degan xulosa bilan kelib uydagilarga aytsam, uydagilardan kimdir menga qarshi chiqardi, kimdir to'g'ri aytayapsiz, balki sizning gapingiz to'g'rimidir. Oxir oqibat shunday bo'ldiki, negativ fikrlagan. Yo'q, Covid juda ham xatarli va o'ynash kerak emas. Ozgina qo'rqish kerak, chiqish kerak emas deb menga tanbih bergan odamlar kasal bo'ldi. Men tarafda bo'lib, yo'q, bu oddiy narsa, organizmni kuchidan kuchli emas Covid deganlar kasal bo'lmadi. Xususan men har kuni Covid bo'lgan paytda ko'rsatuvga chiqsam ham kasal bo'lmadi. Nima demoqchiman? Ya'ni tanlov sizda. Bilaman, hozir qaytingiz og'riyapti. Balkim boshingiz, balkim oyog'ingiz.
balkim nevroz kasaldirsiz, hammasi siz sog'lom deyotgandir. Ammo qachonki sizni miyangiz, fikrlaringiz men sog'lomman degan konsepsiyani saqlab qolar ekan, siz sizning organizmingizdagi 2%, 10%, 20% kasallik ham 80% sog'likka bo'ysunadi. 80% sog'likdan resurs topadi. 80% o'sha sizning organizmingizdagi kuchi o'sha kasallikni yo'qotishga qaratiladi va sizning diqqatingiz, sizning nazaringiz kasallikni yo'qotish uchun organizmdan topiladigan kuchga qaratilar ekan, albatta siz yengib chiqasiz. Demak, bugundan boshlab sizga uyga vazifa. Birinchi test. Siz o'zingizni qanchalik kasal deb hisoblaysiz? Prosentlarini bir varaqga olib yozing. Men o'zimni necha foiz kasal deb hisoblayman? Ikkinchi. Men organizmni qaysi joyini kasal deb hisoblayman? Uchinchi savolga javob bering. Men qancha paytda bu kasaldan tuzala olaman? 4-chi savolga javob bering. Kasallikdan tuzalishim uchun organizmimda sog' joylarim qayer va ularni kuchidan qanday foydalanaman? Va 5-chi savolga javob bering. Bu yo'lda menga kimlar yordam beradi? Qanday yordam beradi? Qaysi vositalardan, qaysi kuchlardan foydalanaman? Bu dori, bu doktor, bu sog'lom turmush tarzi, bu vitaminlar bo'lishi mumkin. Va o'sha siz aytgan kunda necha kundan keyin o'zingiz sog'lom his qilmoqchisiz va o'zingiz aytgan kunda o'zingiz tekshiring. Aytgan gapingizga o'zingiz ishondingizmi? Bo'ysindingizmi? Men sog'lomman deya olasizmi? Bunga organizmingiz o'zini boshqarib erisha oldimi? Hammangizni sog' salomat ko'rishni istovchi psixiatr, psixoterapevt Zemin Sahmetovaman. Sog'lik masalasi bo'yicha ham bizga murojaat qilsangiz bo'ladi va sog'lik darslarini boshlash arafasidamiz. Sizning miyangizdagi sog'lom fikrlar, sog'lom tanani va sog'lom qarashlaringiz sog'lom kuchingizni paydo qiladi. 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qiling.